Endi keyingi yillarda mamlakatimiz iqtisodiyotining drayveriga aylanayotgan IT sohasiga e'tibor qaratmoqchimiz. 6-7 yil ilgari 100 million dollarlik eksport bu soha uchun zabt etib bo'lmas davondek ko'ringan bo'lsa, bugun bu natijalar bizni qoniqtirmaydi. Endigi maqsad tarmoqda milliard dollarlik eksport. Bu uddasidan chiqsa bo'ladigan ko'rsatkich demoqda ekspertlar. Masalan, bugungi kunda mamlakatimiz aytishniklar oilasi 22.500 kişilik katta jamoaga aylandi. O'sish shiddat bilan davom etmoqda. Eng muhimi, prezidentimizning tashabbusi bilan mamlakatimizni mintaqaviy IT hubga aylantirish vazifasi qo'yilgan. Sohada erishilayotgan natijalar esa bizni mana shu tashabbus ijrosiga tomon tobora yaqinlashtirmoqda. Navbatdagi sharhda 2023 yilda erishilgan ulkan yutuqlar, aniq raqamlar, real faktlar hamda amaliy natijalar asosida sarhisob qilinadi. Milliard dollarlik IT eksporti elektron hukumat reytingida top 30lik davlatlar qatoriga kirish, 300 ming yoshni yuqori daromadli ish o'rinlari bilan ta'minlash. Bu O'zbekistonning 2030 yilgacha o'z oldiga qo'ygan katta maqsadi. Bunga erishish uchun esa tarmoq yuqori tendensiyalarda rivojlanib bormoqda. Joriy yilni tahlil qilsak, 300 million dollarlik IT eksport amalga oshirildi. Bu o'tgan yilga qaraganda 2 baravar o'sish degan. Raqamlashtirishda ham ijobiy natijalar. 2023 yilda yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida 194 ta yangi xizmat turi joriy qilindi va ularning soni 570 taga yetdi. Natijada portal orqali taqdim etilgan xizmatlar 20 millionni tashkil qildi. Qolaversa 2022 yilda IT sohasida 18 ming yosh yuqori daromadli ish o'rinlariga ega bo'lgan bo'lsa, bu ko'rsatkich joriy yilda 24 mingga yetdi. Mavjud imkoniyat, qulay muhit, xorijiy kompaniyalarning mamlakatimizga kirib kelishi. Bu faktorlar O'zbekistonning IT va raqamlashtirish yo'nalishidagi ekotizimini yanada jozibador qilmoqda. IT eksporti haqida so'z borganda shu yo'nalishdagi kompaniyalar tarmoq uchun lokomotiv. Ish yuritish va boshqaruv jarayonlarini raqamlashtirish bo'yicha yirik axborot tizimlarini ishlab chiqaruvchi RealSoft kompaniyasi misolda olsak, oxirgi 7 yillikda kompaniya tomonidan ko'rsatilgan yillik IT xizmatlar hajmi 60 baravarga o'sgan. Hurmatli prezidentimiz tomonlaridan amalga oshirilayotgan yangi islohotlar, IT sohasiga berilayotgan imtiyozlar, yordamlarning samarasi o'laroq bizning kompaniyamiz oxirgi 7 yilni o'zida xodimlar soni oldingiga nisbatan 40 barobarga o'sib 250 kishidan oshdi. Kompaniyamizning yillik ko'rsatadigan xizmatlari hajmi avval 600 million so'm bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda 40 milliard so'mdan oshib, oldingiga nisbatan 60 barobarga oshgan. 7 yilda 60 barobar o'sishga erishyapmiz. Bizning kompaniyamiz 2022 yilning oxirigacha ichki bozorda ishlaganmiz. Faqat o'tgan yil oxirida eksport yo'nalishida harakatlarimizni boshladik va 2023 yilda 5 million dollarlik marra bilan eksport boshlagan bo'lsak, mana 2024 yilda 50 million dollarlik marrani mo'ljallayapmiz va 2027 yilga borib biz 500 million dollar eksport qilmoqchimiz. Bizning xodimlarimiz Toshkentdagi bosh ofisimizda 206 ta xodim ishlayapti bugungi kunda. Bularni o'rtacha oylik ish haqqi 13 million so'mdan boshlanadi va eng yuqorisi 62 million so'mgacha Toshkentda turib 5000 dollargacha ish haqqi olib ishlaydigan o'zbek dasturchilar ishlayapti. Umuman olganda bugungi kunda 7 ta mamlakatda filiallarimiz bor. Hozir biz jahon miqyosida hisoblaydigan bo'lsak, faqat 2 ta hududimiz qolgan: Avstraliya va Janubiy Afrika. Xudo xolasa 24 yilda shu ikkalasida ham filialimizni ochib, butun yer sharini to'liq o'zimizni mahsulot va xizmatlarimiz bilan qamrab olish niyatidamiz. Raqamlashtirish birinchi navbatda iqtisodiyotda tannarxni pasaytirish, xarajatlarni optimallashtirish, yashirin iqtisodiyotning oldini olish, eng asosiysi korrupsion holatlarni kamaytirishda eng muhim mexanizm. Shu boisdan bugun prezidentimiz tomonidan bu sohani rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Erishilgan natijalar ham, maqsad ham shunga yarasha salmoqli. Davlatimiz rahbari tomonidan bizani sohaga bo'lgan e'tibor juda ham katta. Bularning natijasida raqamli hukumat yo'nalishini qaraydigan bo'lsak, elektron davlat xizmatlari sonini bu yil 570 taga yetkazdik. Bundan tashqari
smartfonlar uchun ham maxsus xizmatlarni to'g'rilab, bu smartfonlarda ham xizmatlarni ishga tushirdik. Umuman olganda, agar tendensiyani ko'radigan bo'lsak, 23 yilda O'zbekiston aholisi tomonidan davlat xizmatlarini olishda 20 milliondan ziyod marta elektron tarzda olishdi va an'anaviy tarzdan olishi 6 million atrofida bo'ldi. Ya'ni bu nimadan dalolat beradiki, aholimizni, tadbirkorlarimizni raqamli ko'nikmalar o'sib bormoqda, ular davlat xizmatlarini xususan elektron ko'rinishda olishga ko'nikishmoqda. IT eksporti uchun ham, sohani raqamlashtirish uchun ham eng muhim resurs bu malakali kadrlar. Bugungi kunda IT Park rezident kompaniyalari 1600 tani tashkil etsa, shundan 300 dan ziyoda IT ta'limga yo'naltirilgan. Ulardan minglab malakali va yuqori daromadga ega mutaxassislar yetishib chiqmoqda. Hozirgi kunda Najot ta'lim markazini Toshkentda 3 ta va bundan tashqari Farg'onada 1 ta, umumiy hisobda 4 ta filiallarimiz bor. Va bu filiallarimizda bir vaqtda o'zida 3000 dan oshiq yigit-qizlar dasturlash, dizayn va marketing yo'nalishlari bo'yicha ta'lim olib kelishyapti. Markaz asosan IT-ga ixtisoslashtirilgan, ya'ni bu biz zamonaviy kasblar bo'yicha ta'lim beramiz va bundan tashqari shu kungacha biz 6.5 mingdan oshiq bolalarga ta'lim berib va bu yerda muvaffaqiyatli bitirib, hozir o'zini ishini topgan. O'rtacha ishga kirish foizi 85% dan 95%gacha hisoblanadi. Buni aniq raqamlar doirasida ayta olamiz. 2022 yil statistikaga qaraydigan bo'lsak, 89% o'quvchilarimiz ishli bo'lgan. 2023 yilda esa bu foiz 85 va 90%ga yaqinlashgan. O'rtacha bitta o'quvchimizni kursni bitirib ishga kirganda 400 dollardan 600 dollargacha oylik olishadi. Bizda baribir zamonaviy kasb bo'lganligi uchun ko'proq xalqaro kompaniyalar bilan ishlashadi va umumiy ularning oyligi ham chet el valyutasi bo'yicha hisoblanadi. Eng katta oyligi 1.5 ming dollardan yuqori. Bu kursni bitirgan o'quvchining oyligi. Bu degani har oy uni tajribasi oshgani sari oyligi ham oshib boraveradi. IT ni rivojlantirish uchun ham davlat tomonidan ma'lum bir bizga imtiyozlar berilgan. Bu biz IT park rezidenti bo'lganligimiz uchun soliqdan ma'lum bir miqdorda kam to'lanadi. IT yo'nalishi bo'yicha o'quv markazlari soni ko'payishi bu orqali esa o'sha 300 ming yaqin IT mutaxassislarni ta'minlab chiqarish osonroq bo'lib, qisqa yillarda amalga oshadi. Bu ko'rsatkichlar 2023 yilda erishgan natijalarning xamir uchidan patiri. Xo'sh, 2024 yilda tarmoq oldida qanday maqsadlar turibdi va u qanday amalga oshiriladi? 2023 yilda erishgan natijalarimiz bir yilda bo'lib qolmagan. Bu uchun prezidentimiz tomonidan bo'layotgan e'tibor sohaga. Undan tashqari bir nechta prezident qarorlari, farmonlari, bu IT sohasini qo'llab-quvvatlash natijasi deb bilamiz va albatta mana 24 yil undan ham zo'r qilish uchun ishni boshladik va 24 yilga oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz birinchisi IT xizmatlar eksportini 800 million dollarga chiqarish va IT eksportni faqatgina Toshkent shahrida emas, balkim ko'proq viloyatlarga o'tkazish va undan tashqari chet el kompaniyalari bilan ko'proq muloqot qilib, O'zbekistonga yaratilayotgan sharoitlarni targ'ibot qilish va albatta 24 yilda eng katta mana prezidentimiz aytgan yo'nalish bu IT sohasida jalb bo'lgan yoshlar soni 25 mingdan mana 50 minggacha chiqarish, Samarqand viloyatidagi Nurobod tumanidagi IT village loyihasini butun respublikaga yoyish bo'yicha ko'rsatma berdilar. Bu bizaga nima beradi? Bu bizaga eng chekka hududdagi eng iqtidorli bolalarni saralab, o'qitib, ularga ham yaxshi daromadli ish bilan ta'minlashga bir mexanizm bo'ldi. Yana bitta muhim strategiyalarimizdan bittasi xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash bo'yicha alohida yengilliklarimiz bo'ladi. O'quv markazlari agar sifatli kadr yetishtirib berib, eksport qiladigan IT kompaniyaga ishga joylashtirib qo'yadigan bo'lsa va ular yaxshi daromad qiladigan bo'lsa, davlat tomonidan har bitta tayyorlagan yaxshi sifatli kadr uchun 2000 dollargacha qo'llab-quvvatlash mexanizmini yo'lga qo'yamiz. Tahlil qilganimizdek, O'zbekistonni IT hubga aylantirish shunday muhim va mustahkam ustunlar asosida qurilmoqda. Ushbu tendensiyalarning davomli borishi mamlakatimizni mintaqada IT hubga aylantirishda o'z effektini ko'rsatadi.